Akajon, men qonim och qoldi, birini olib bering. Qonim och qoldimi? Hozir bu narsa qilaman, xo'p, akajonim. لون السحاب وحسن الربيع وهاي السلام عليكم akajon, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Mana pechoningiz nechi pul akajon? 2500. 2500. Akajon, atigi 2000 so'm pulim bor edi, iloji bo'lsa bera qoling, ukam qorni och edi. Mayli, mayli. Rahmat akajon. Sog' bo'ling, rahmat kattakon. Xo'p, rahmat. Assalomu alaykum, yaxshimisiz akajon? Qornim ochdi. Hozir yordam qiling akajon. Mana akajon, mana shu narsam bor edi. Sog' bo'ling. Akajon, narsa olib keldingizmi? Hal olib kelmadim. Endi xudo xolisa olib kelaman. Xo'p, ozgina ishlab pul topib olay. Olib beraman akajon, xafa bo'lma. Xo'p, ket. Olib beraman. Hey do'stlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz akajon? Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Hayfu boray bo'lsin. Akajon. Rahmat akajon. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Ramazon, Ramazon, Ramazon.